Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Xayrli kun, aziz muxlislarimiz. Sizlar bilan Oydin hayot live talk show'si orqali yana jonli efirda sog'-omonlikda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun 7-yanvar 2019-yilning ilk dushanbasi. Hafta boshida sizlarga yaxshi kayfiyat tilab, kerakli foydali ma'lumotlar berishni oldimizga maqsad qilganmiz. Doimiy muxlislarimiz uchun har doimgidek eslatma. 71-214-17-79 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz va mehmonlarimiz, ekspertlarimizga savollar bilan murojaat qilishingiz mumkin hamda 99-487-20-27 raqamining Telegram kanaliga ham o'z fikr mulohazalaringizni yozishingiz mumkin. Shuningdek, Facebook ijtimoiy tarmog'idagi sahifamiz ham sizning xizmatingizda. Demak, yana a'lo kayfiyat va yaxshi niyatlar bilan ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Ko'rsatuvimiz jonli efir yuzini ko'rganiga bir oydan oshdi. Mana shu vaqt mobaynida siz aziz teletomoshabinlardan telefonlarimizga va internet ijtimoiy sahifalarimizga ham bir qancha savollar, takliflar, fikr, mulohazalar kelib tushdi. Albatta, fursatdan foydalanib, ko'rsatuvimizga bo'lgan e'tiboringiz va biz bilan o'tkazayotgan vaqtingiz uchun siz azizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Takliflar berish borasida esa ayollarimiz har doimgidek peshqadam va bugun ko'rsatuvimiz aynan ayollarimizning tilaklaridan kelib chiqqan holda shakllantirganmiz. Qanday qilib vaqt hukmiga bo'ysunmay doimo yosh ko'rinish mumkin? Bugun mana shu haqda suhbatlashamiz. Bugungi dasturimizning ilk mehmoni shifokor dermatokosmetolog Adolat Xudoyberganova bo'ladilar. Adolatxon, assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Yana ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum. Va Adolatxon, bizning ilk ko'rsatuvlarimizning birida siz bizga piling, uning o'ziga xosliklari va turlari haqida gapirib bergan edingiz. Ko'pchilik muxlis va muxlisalarimiz bizga yana kosmetologiya xususidagi savollar va ularni qiziqtirgan mavzular haqida gaplashishimizni iltimos qilishgan. Shuning uchun ham bugun sizga yana murojaat etdik. Adolat opa, mana xalq orasida ikki xil qarash bor-da. Yuzni doimo parvarish qilish, niqoblardan foydalanish, kremlardan foydalanish kerak. Shunda yosh ko'rinadi inson degan qarash bor, hamda ikkinchi qarash bunday niqoblar, kremlar yuzni qarishiga olib keladi degan qarashlar ham bor. Siz bu fikrlarni qanday izohlaysiz? Qaysi biri to'g'ri? Bilasizmi, ikkala gapda ham jon bor, chunki aslida hech qanday niqoblar qilmasdan yuz terisini parvarish qilmasa ham teri tez qariydi. Lekin ikkinchi tarafdan, agarda niqoblarni ko'p qilsa, ko'p foydalansa, noto'g'ri foydalansa, to'g'ri foydalansa emas, aynan noto'g'ri foydalanish yoki qonun qoidalariga rioya qilmaslik yoki terini turiga, yoshiga nisbatan noto'g'ri niqoblarni tanlab, noto'g'ri qilsa yoki niqoblarni surtib uxlab qolsa yoki vaqtiga rioya etmasa, bunda niqoblarni nojo'ya ta'sirlari bo'ladi. Shuning uchun ikkala gapda ham jon bor. Hozir qanday muolajani boshladingiz? Hozir mana yoshartiradigan, teri yoshartiruvchi va lifting effect, ya'ni tortish xususiyatini beruvchi niqobni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Hozir mana har qanday muolaja, har qanday niqob surtamizmi, kremlardan foydalanamizmi, doimo yuz terisini birinchi navbatda tozalashimiz kerak, yuvishimiz kerak. Sovun, maxsus kosmetologik sovun, gel yoki molochkalar yordamida yuz terisini yaxshilab obdon tozalab, kosmetik vositalardan, tonal krem, pudralardan yaxshilab tozalab, makiyajlarni artib, so'nggina keyingi bosqichga o'tishimiz mumkin. Hozir mana yuz terilarini yuvdim, yaxshilab artdim. Mana endi keyingi bosqichimiz bu zardob, ya'ni yoshartiruvchi, terini namlovchi, oziq moddalarga to'yintiruvchi zardobdan bir qism olib, yuz terisiga uqalash, ya'ni massaj usulida bu zardobni yediraman. Yedirib, singdirib, keyin ustidan keyingi bosqichga o'tamiz, ustidan keyingi niqobni surtamiz. Mana bu zardob yoshartiruvchi xususiyatga ega, terini nafaqat namlab, balki vitamin, mikroelementlarga to'yintiradi. Mana shunday xususiyati bor. Tushunarli. Adolat xonim, shu qilayotgan niqoblaringiz yoki shu zardoblar yosh tanlaydimi?
Albatta, har qanday terini turiga qarab, bilasiz, terini to'r xil turi bor. Mana shu turiga qarab, yoshga qarab, masalan, 25 yoshdan 30 yoshgacha, 30 dan 40 yoshgacha va 40 dan yuqori bo'lgan teri uchun alohida maxsus zardob yoki kremlar yoki niqoblar mavjud. Albatta, yoshga qarab ham tanlash kerak bo'ladi. Mana bu zardob aynan 40 yoshdan oshgan shaxslarga ishlatish qo'llash mumkin. 25-26 yoshli ayollarimizga bunday zardobni keragi yo'q, chunki ularning terisi bunday mahsulotlarga hali muhtoj emas. Bunday muolaja fasl ham tanlaydimi yoki? Yo'q, bu aynan bu muolaja fasl tanlamaydi. Buni yil davomida butun mavsum tanlamaydi, butun yil davomida qilish mumkin. Faqatgina har qanday muolajadan so'ng albatta quyoshda himoyalovchi krem. Quyoshda himoyalovchi krem mavsumga qarab tanlaymiz. Masalan, yoz oylarida, yoz mavsumida quyoshda himoyalovchi krem SPF yuqoriroq olamiz. Hozir qish mavsumida SPF ko'rsatkichini nisbatan pastroq ko'rsatkich ishlatsak bo'ladi muolajadan so'ng yakunlovchi vosita sifatida. Adolaxon, yodingizda bo'lsa, avvalgi ko'rsatuvimizda erkaklar ham piling qilishadimi degan savolga murojaat qilgandim. O'sha savolimning davomi erkaklarga ham niqoblar zarurmi? Albatta, erkaklarning ham terisi xuddi ayollarnikidek qarish jarayoniga muftalo bo'ladi. Lekin bir narsa aytib o'tmoqchimanki, erkaklarning terisi ayollarnikiga nisbatan qalinroq bo'ladi. Epidermisroq biroz. Epidermis derma qavatlari qalinroq bo'ladi. Ularning tuzilishi boshqacharoq bo'ladi. Lekin mana har qanday kosmetologik vositalarni ishlab chiqaruvchi kompaniya, korporatsiyalar bular erkaklar uchun maxsus vositalar ishlab chiqarishadi. Hattoki mana zardoblar ham yoki krem yoki niqoblar ham maxsus erkaklar liniyasi, ya'ni erkaklar uchun yo'nalishi bor. Alohida parvarish vositasi. Bu savolni berganim boisi, niqoblar nafaqat chiroy uchun, avvalo salomatlik uchun. Shunday emasmi? Hozirgi kunda teri kasalliklari, xastaliklari ham uchrab turadi. Demak, shu nuqtai nazardan niqoblarning o'rni alohida. Albatta. Albatta, Adolatxon, quyidagi beradigan savolim erkaklarga ham, ayollarga ham birdek taalluqli deb hisoblayman. Biz bilamiz, vaqt o'tgan sari bizning yuzimizda ajinlar paydo bo'ladi. Aytingchi, ajinlar ham teri tanlaydimi, yuz tanlaydimi? Ajinlar umuman ajinlarga keladigan bo'lsak, inson terisi organizmi 25-26 yoshdan qari boshlaydi. Bu hozirgi zamonaviy qarashlarga nisbatan asoslangan. Ajin tushishi quruq terida boshliroq bo'ladi. Nima uchun? Chunki quruq terida yog' bezlari kamroq ishlab chiqariladi va terini oziqlantirish xususiyati kamligi uchun ajin quruq terida boshliroq yoshiga nisbatan, masalan, hattoki 26 yoshda ham ajinlar tushishi mumkin, paydo bo'lishi mumkin. Yog'li terida esa ajinlar kechroq paydo bo'ladi, chunki yog' bezlari oziqlantirib turadi terini. Endi noto'g'ri parvarish, mana yuqorida aytganimizdek niqoblar, nafaqat niqoblarni, balki kremlarni, terini turiga yoki yoshiga nisbatan noto'g'ri foydalansa, noto'g'ri tanlasa ham ajinlar ertaroq tushishi mumkin va ko'payishi mumkin. Biz o'zimiz uy sharoitida yuzimiz quruqmi, yog'liqmi, shuni bilishimiz mumkinmi? Albatta mumkin. Keling, quruq teri haqida birinchi so'zlashsak, quruq teri mana uyqudan turganingizda, yuz qo'lingizni yuvganingizda suv tegganidan so'ng yuzingiz quruq, tirishib, tortishadi. Mana shu quruq teri haqida dalolat. Endi uni teskarisi yog'li teri. Uyqudan turganda ko'zgu, oyna, kichkinagina oynani yuz terisimizga qo'ysak, oynaga qarasak, oynada terini yog'ni izlari qoladi. Bu teri yog'li. Yog'li teri. Endi keyingi turi bu aralashtirilgan, ya'ni T sohasi, peshona, burun va iyak sohasi yog'li bo'ladi. Mana xuddi shunday oynani olib, agar har bir sohaga tekilsak, quruq joylarda yog' izi oynada qolmaydi, yog'li joylarda qoladi. Va ayniqsa mana ertalab yuz qo'l yuvganda odamlarni o'zi ham ayollar yoki erkaklar aytadi, ayrim joylarim qurishadi yoki ayniqsa qish yoki kech-kuz mavsumlarida yoki erta bahorda teri ozgina to'kilganini, ya'ni qurishganini o'zlari ham sezishadi, payqashadi. Va bevosita muolajaga qaytsak, Adolat, qaysi bosqichidamiz va siz hozir muolajani? Hozir mana ko'rganingizdek, zardobimiz
Oxirigacha singdi, mana hech qanday izlari qolmadi, singdi. Endi shur zardob yana ham chuqurroq teri qavatiga singdirish uchun alginat niqob tayyorlaymiz va alginat niqobni hozir yuzlariga surtib qo'yaman. Bu juda ham ajoyib niqoblardan biri hisoblanadi. Hozir mana tayyorlab surtish jarayonini ko'rasiz va bu niqob yuz terisida 10-15 daqiqa davomida turishi kerak bo'ladi. Hozir mana surishni boshlayman va menga 10-15 daqiqa vaqt berasizlar degan umiddaman. Fursatdan foydalanib, oshxonadan xabar olsak, mavzudan kelib chiqadigan bo'lsak, yuzni quruq yoki yog'li bo'lishda taomnomani ham o'rni alohida, to'g'rimi? Albatta. Demak, marhamat oshxonamizga. Juda yaxshi, sizga vaqt beramiz. Ishlaringizga omad va bugun oshxonamizga shifokor Zilola Inoyatova egalik qilyaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Bugungi mavzudan kelib chiqib savollarni boshlaymiz. Biz doimo yosh ko'rinishimiz uchun taomnomamizda qanday mahsulotlar bo'lishi kerak? Va qaysilari bo'lmasligi kerak? Albatta, endi ko'pincha hammamiz bilamiz, eng asosiy mana shu suv. Biz suv ichishni ba'zi unutib qo'yamiz, chunki biz ko'pincha bemorlarga savol beramiz, qancha suv ichasiz? Ular aytadi, ertalab yarim piyola choy, shu tushlikda, peshinda, yana bu qora choy to'g'risida ko'pincha gap ketadi. A suvchi oddiy suv, yo'q, suv ichmayman, shu suvni qandaydir ichmasak ham, balki organizm talab qilmayotgandir. Yo'q, organizm bechora talab qilib-qilib, u jim bo'lib qolgan. Endi faqat qora choy berar ekan deb. O'sha yerda to'ldirib keting. Qanday suv va qancha miqdorda bo'lishi kerak? Endi iloji bo'lsa gazsiz suv bo'lishi kerak, chunki bizning organizmimiz mana qarang, butun jonivor hamma suv ichadi, deyapti mana ariqda, ko'chada, dengizda, okeanda, lekin bitta inson hamma narsa ichamiz, bitta suv shu esimizdan chiqib qoladi. Oddiy mo'tadil temperaturada bo'lishi kerak haroratda va masalan birdaniga ko'p ichish kerak emas, chunki o'zimizda oshqozon shirasi bor, u shu ovqat kelganda tayyor bo'lib turish kerak. Endi biz juda ham ko'p suv ichib yorsak, u shira yuvilgandan keyin shu ovqat hazm qilish sistemasi ham sal buzilishni boshlaydi. Shuncha ovqatdan yarim soat oldim, shu yarim stakan ichsangiz o'sha yetadi. Lekin kun davomida endi o'zi 1 kiloga 30 mg suv kerak. Masalan, uni odam o'zi vaznga qarab hisoblashi mumkin. Shu kun davomida nima deydi, har yarim soat, 1 soat shu qultum-qultum qilib ichsa, shunda organizmga singiydi suv. Agar ba'zilar aytadi, doktor, men icha olmadim suvingizni, ko'ynimayin dedi. A qanday ichdiz? A birdaniga yarim litr suv ichib yordim. Albatta, unda bir nojoy bo'lishi mumkin. Shuning uchun haqiqatdan juda to'g'ri aytdingiz, uni ham o'zining qonun qoidalari bor. Gazsiz suv deganda qaynagan suv, sharbatlar ham hisobga kiradimi? Ha, albatta, to'g'ri, ular ham kiradi. Shu kuniga 1,5-2 litrgacha suv ketishi kerak, chunki Ziloloxon, mana insonlarning orasida shunday psixologik o'ziga xoslik borki, agarda insonlar bir tushkunlikka tushadigan bo'lsa yoki aksincha qattiq quvonadigan bo'lsalar, ularni taomnomalarida ham albatta o'zgarishlarni kuzatishimiz mumkin. Kimdir shirinliklardan, kimdir esa achchiq taomlardan ishtahasi ochiladi. Mana shu o'rinda me'yorni saqlash uchun siz qanday tavsiyalar berasiz? Albatta, to'g'ri, masalan, ba'zi odamlar bor, haqiqatan ichadi, stressga tushib qolsam juda ham ko'p qandaydir iste'mol qilaman, chunki bu hammasi miya faoliyatiga bog'liq, insonni qandaydir shu o'ziga yarasha modda almashuviga bog'liq. Endi o'shunaqa paytda men ko'pincha aytaman, u inson ba'zi bilmasligi mumkin, lekin atrofdagilar, birinchidan shunga qarab turish kerak. Endi bizda har doim oilada yaqin odamlarimiz bor, farzandlarimiz yoki endi bo'ladi shunaqa. Masalan, mana ham mana bolalarim oliygohga bu yil kirishganda haqiqatdan o'zim bolalarimni sezdim, nihoyatda ular umuman ovqat yemay qo'yishdi. Endi biz aytdik, sizlar shu tibbiyotga kiryapsizlar, qanday sizlar bu narsani bilmasliklaring mumkin, buni yeyish kerak deb mashinada ko'pincha nima salatlar qilib berdim, chunki haqiqatdan issiq ovqat uncha ham yozda o'tmas ekan, lekin mana shu salatlar, suv, keyin ko'pincha mana shu ko'katlardan qilingan salatlar juda ham yaxshi, bolalar ham katta yoshdagilar ham iste'mol qiladi, ayniqsa yana sut mahsulotlari. Mana shu sut mahsulotlari kelganda uni ham aytib o'tishim kerak, ko'pincha erkak kishilar nimagadir sut mahsulot desam, yo'q, men umuman yemayman, qanday suv yeyman, endi ba'zilar qattiq ichaman deydi, yo'q, mana 35 yosh, iloji bo'lsa 30 yoshdan keyin har bir inson kunida, har kunda 4 xil sut mahsulot ichish kerak. Qattiq, brinza, masalan sut, tvorog, masalan kimdir sut ichib icholmayman, to'g'ri, bor shunaqa insonlar, nima deydi, icholmaydi, ha, lekin u degani bo'ldi, ichmayman degani emas, chunki mana bizni skelet tuzilishimiz mana shu hammasi go'sht ustida turibdi, shuning uchun bekorga aytishmaganki oldin, masalan,
شاگرد که آبیگیرند، استاد که آبیگیرند، گوش سیزیکی، سیزیکی، چون که سیه بوده گوش او ساده. اون چنچه البته بذ یهشگیم زن شو سکیلیت رسم اصل تورارده، لی آیم لیند دکتر بگن چه شو سکیلیت خدم کریل، ماشو بیچاره سکیلیت خیلی مسنه. منو سوپ محصولات ایچی لدم، حقیقتاً بذ کوریو ماشو خیلی مسنه کندم. محصول محصولات لر البته ایچ کریش. دیم فقط گوشتی محصول محصولات لر خام دیگه کریلی کن. سری ماس گلوبالیزاسیا داورده یهشیاب ماس. Уман таом номага минтақалар нуқтаи назардан кейин миқёсда қарайдиган бўлсак, таом номани шаклланишига ўша давлатнинг географик жойлашуви, у ерда аҳолининг менталитети, турмуш тарзи таъсир кўрсатади. Шундайми? Айниқса биз хавас қилиб қарайдиган, мана бу узоқ умр кўрадиган, ёш кўринадиган минтақалардан бири бу Шарқий Осиё. Xitoy, Yaponiya, Koreya va gap ayti ularni taomnomasini ko'rib hayratda qolamiz. Sir emas, ular ko'plab dengiz va okean mahsulotlarini iste'mol qilishadi va umuman non yeyishmas ekan. Bu borada sizni fikringiz va biz o'zimizga andoza sifatida oladigan jihatlari bormi? To'g'ri, endi qarang, haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Masalan, biz Yaponiyani mana eng ko'p uzoq yashagan insonlar Yaponiyada ekan. Masalan, eng o'rtacha ularda 80 yosh ekan. Masalan, ba'zi mamlakatlar hattoki 60 yosh ham bo'ladi. Endi haqiqatan mana shifokor bo'lganimizda aytamiz, nimaga ularda shunaqa ekan? Haqiqatan yaxshi narsani olish kerak. To'g'ri, ular juda katta plusi bor. Ular shu dengiz mahsulotlari, dengiz baliqlarini iste'mol qilishadi. Keyin qanday? Ularda hattoki bilasiz, mana shu qachon bu mahsulot chiqqan deb yozilmas ekan. Ular hammasi bularkin bu yarim soat oldin kelgan. Yarim soat oldin kelgan bu shunaqa bir nima deydi, shunday uzib iste'mol qilishar ekan. Bu juda ham katta organizmga endi plus foydasi nihoyatda katta. Endi nima qilamiz? Masalan, biz sho'rvalarimiz bor, qanaqa miltillatib, voy maqtanamiz. Ertalabdan beri qaynayapti mana miltillab. Bizda sho'rva, keyin karam sho'rvaga ham albatta katta suvni tashlashimiz kerak. Illiklari, mana yog'lari chiroyli, juda ham shirin, ammo lekin ularda sho'rvasi ichida ham shu nima deydi, dengizni o'tlari, dengizni ko'katlari bilan qilinar ekan. Keyin masalan, ular guruch ko'proq yeyishadi. Asosiy guruch qiladi. Bizning garnirlarimiz ko'pincha bu kartoshka yoki makaron. Ularda garnirda har xil mashu o'simliklar yoki juda ham ko'p sabzavot iste'mol qilishadi va juda ham ko'p qattan nima deydi shu mevalar iste'mol qiladi. Men yaponlar bilan qandaydir bir gaplashganmi, bilasizmi, bir ajoyib o'zbekcha gaplashadi. Ular faqat o'zbek tilini bilishadi, mana bizga kelishadi mehmonga, O'zbekistonga nima deydi, qanaqa yordam berishga. Bir ajoyib o'zbekcha gaplashadi va ulardan albatta so'raysiz, birinchidan yoshni endi so'rayman, senda o'zi ayol kishini so'rash mumkin emas, endi ma'lum doktorman, necha yoshdasiz? 40-45 yosh deyishadi, lekin ko'rinishi 20 yosh. Haqiqatan. Hattoki oila qurganmisiz desa یو خاله مگه ایرتیم دیو پویش هم بلاست چون که خیران قلمه حقیقتا اولار جود خان کم گینه کچکی نگینه منه ایدیش لر که سال شرکن مثلا بزی کچکی نگیدیش که ساسه بلکه خفه هم بب خالار مز لیکی اولار کم گینه کچکی نگیدیش لگه ای اولار دو بلاست که تایخچه دیش هم اونا آلب یش بو انچه مرکب ایشکن ای من پایتاش خواستن توی پاله البته ها چون که بزده میامزو شنو حقیقتن تو رایت شنو که سنتر مز بار اوقات لیند کنسه او توی نشکیری تیس یسیز او بلمیده سیگنال بار میده اگر سیکنی یگنزه او بولده یه تاده دیرکنده که یعنی بیت دولارده بر آلتون قانون بارکن 80 فایزگی توی شکیری 70-80 من بزده موزو بار شون ارسا البته بزده Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yaponlardan yaxshi tomonlarini o'rganish o'laroq nonning o'rniga ko'proq guruch iste'mol qilishni tavsiya qilasiz. Juda ham yaxshi, rahmat. Endi iqlim nuqtai nazardan yana o'sha savolimga qaytmoqchi edim. Biz farqimiz bor, keskin kontinental 50 градус issiq bo'ladi, 10-20 градус sovuq bo'ladi. O'sha baliq mahsulotlarini hozir iste'mol qilish bizda tobora ko'payib bormoqda. Bu organizm uchun foydalimi yo'qmi? Baliq juda ham foydali. Mana oldin masalan haftada bir marta baliq kuni deyilardi. Hozir bir marta emas, 2-3 marta baliq albatta yeyishimiz kerak. O'sha yapon xalqi yiliga bir inson 70 kilo, 80 kilogacha baliq yer ekan. Endi siz mana o'zim ham 70-80 kilo nimanda. Lekin organizm hamma biladi, baliq yaxshi fosfori bor, ko'zga vitaminlari bor. Keyin eng yaxshisi bu dengiz baliqda ayniqsa omega 3, omega 6 bu narsa bizning organizmimizda ishlab chiqara olmaydi. U narsa yo'q. Bo'ladi-yu, uyingizda shu narsa yo'q. Uni olib kelib bermaysizchi, uyingizda bo'lmaydi. Xuddi shunday narsa siz baliq iste'mol qilmaganingizcha bu narsa sizning organizmda paydo bo'lmaydi. Ammo lekin eng kerakli miya bilan yurak faoliyatiga o'sha eng birinchi shu kerak ekan. Endi bizda dengiz mahsulotlari balki kimdir endi ololar, kimdir ololmas. Endi nima qilishimiz kerak? Yo'q,
deb o'tirmaymiz. Baliq yog'i bor kapsulada, ha, masalan, yoshimizda bizga opadan buvimlar hammasi xirurg bo'lishgan, ular bizga ichirardi. Hozir nima yaxshi kapsulada chiqqan, hattoki har xil bir dabavkalari ham bor, qanaqadir qo'shimchalari bor, vitaminlar. Albatta, baliqsiz mana shu odam o'zini hayotini umuman tasavvur qilish kerak emas. Endi ba'zi insonlarga allergiyasi bor. Endi unda boshqacha, endi ko'pincha shifokor bilan parhezshunoslar maslahatlashadi, lekin uni albatta to'ydirish kerak organizmni. To'ydirib bilish kerak, chunki biz mana mushakimiz, bu yurak mushaki, mana kasallarga tushuntiramiz bemorlarga, masalan, trenajyor zaliga borasizlar, mana shu mushaklarni o'stirish uchun, mushaklar o'sadi, to'g'rimi? Shunda biz oqsil ko'p beramiz. Mana masalan, mana shu yerda ham hozir brinza yoki masalan, feta degan nima deydi, bu ham sut mahsuloti bor. Bu mana belok, oqsil deymiz. O'sha oqsil inson iste'mol qilsa, o'shanda mushaklar kattalashadi. Endi yuragimiz ham mushak. Yuragimiz mana hamma biladi, o'zini kichkinagina qo'lchasi shu yurakcha. Mana mashu siz yurakchingiz deyman, butun mana shu organizmga yordam beradigan hamma narsa, hali xuddi dorga o'xshataman, hali inson shu dorga narsa ilorsa, ilorsa bir kun dor nima bo'ladi? Shuncha mana shu bizni dorimizga biz ko'p narsa ilib qo'ymaylik, hamma narsani o'zimizga olmaylik, shuncha mana ovqatga ham qarash kerak. Hattoki shunaqa narsa borki, ovqat yeyotganingizda, ayniqsa suv ichimliklar ichayotganingizda yoningizda yaxshi ko'rgan odamingiz bo'lishi kerak ekan. Kim bizni qanaqa ko'pincha ovqat yeganingizda eslaysiz, voy ana malaqa qildi, unaqa qildi, o'sha hamma negativ ichimizga kirib, mana qattiq kasallar chiqadi. Chunki ovqat bu tirik narsa, u hammasi tirik. O'shuncha albatta shu narsani haligi psixologik bir nima deydi, yaxshi nastroy bilan shu narsani iste'mol qilish kerak. Ovqatlanish madaniyati juda qiyin. To'yintirish masalasiga shifokor nuqtai nazaridan qo'shimcha qilmoqchi edim. Biz mana shu kerakli mahsulotlar bilan nafaqat organizmni to'yintirishimiz kerak, balki doimo uni zaxirasini to'ldirib turishimiz kerak. Muxtasar qilib aytganda, haftaning biror bir kunini baliq kuni deb e'lon qilsak, albatta o'zimizni ham, oila a'zolarimizning ham salomatligini mustahkamlashga hissa qo'shgan bo'lamiz, to'g'rimi? Albatta. Zilola opa, keling endi bevosita bugungi mavzuyimizdan kelib chiqib tayyorlagan yeguligingiz haqida ham gapirib bering. Nimalardan tayyorladingiz, qanday tayyorladingiz? Bu men o'ylayman, hamma yaxshi ko'radi bu salatni, o'zim ham juda ham sevaman. Biror joyga borsam, birinchi shu grek salati deymiz, yunon salati, grek salati. Nimaga buni yaxshi ko'radi? Bu ichida buni qarang, chiroyligini. Hamma ranglar bu yerda jamlashgan. Ikkinchidan, bu juda ham nima deydi, xuddi o'sha nimadan daladan olib qilingan salatga o'xshaydi. Balki operatorlarimiz ham ishtahalar ochildi. Albatta. Ha, mana iste'mol qilsangiz bo'ladi. Nimaga men bu salatni yaxshi ko'raman? Buni ichida mana qarang, limon bor. Masalan, ko'p insonlarga, ayniqsa gipertonik kasalligi bor, shunaqa odamda bosimi, qon bosimi oshganda, ularga o'zi aslida tuz umuman mumkin emas. Mana o'z aslida, masalan, shularga tuz kamroq yeyin desa, ular tuz nima u deyish kerak hattoki. Endi to'g'ri ovqatlar bemaza bo'ladi agar tuz yemasa, endi baribir tuz yeb turishimiz kerak. Bu yerda limon solsangiz, xuddi tuz solgandek bo'lasiz. To'g'rimi? Shunaqa bir ta'm beradi. Keyin mana endi sut mahsuloti kiradigan shu brinza yoki fetani to'g'risida aytib o'tdim, bu albatta iste'mol qilish kerak. Zaytun moyi qo'yiladi. Zaytun moyi, u ham omega 3, omega 6. Mana masalan, baliq allergiya bo'lgan insonlarga bemalol zaytun moyini mana shu salatga olib ishlatsa bo'ladi. Pomidor. Ko'pincha biz pishirsak, mana shu hamma meva sabzavotlar vitaminlar o'ladi. Bitta pomidorda ko'payar ekan. Shunaqa likopin degan moddasi bor, u ko'payib nima qiladi? Butun nima deydi, odamda shu xursandchilik qiladigan gormonlar ko'paytiradi. Keyin mana Italiyada bilamiz, ular pasta, tomatni har xil mana sho'rvalar pishirishadi. Keyin ular qanaqadir juda ham bir temperamentli insonlar, chunki mana shu likopin ko'payib, ular shu albatta shu pomidorni juda ham yaxshi ko'rishadi. Keyin mana zaytun o'zini nimasi bor, olivkasi bor, bu ham shu ichida butun vitaminli, hattoki shu onkologiya chaqiradigan kasalliklarda shu antioksidantlar, shu erkin radikallarni nima ushlaydigan moddalari ham bor ekan. Shuning uchun bodring bu suv. Suv masalan bir haftada bir kun faqat shu bodring iste'mol qilsangiz ham suvga to'yinasiz, ham bu shirin, ham yaxshilab buni ichish kerak. Pomidor haqida alohida aytib o'tmoqchi edim. Meva sabzavotlarni biz doimo vitamin sifatida e'tirof etardik. Aslida ayrim mevalarda, hatto sabzavotlarda antivitaminlar ham mavjud ekan. Shu nuqtai nazardan pomidor nihoyatda xavfsiz va faqat vitaminlarga boy mahsulot hisoblanadi. Albatta. Undan tashqari, to'g'ri ovqatlanishga murojaat qilib, uni odat qilishga kirishgandan keyin men pomidor haqida shu narsani bildimki, aslida kundalik me'yoridagi tuz pomidorni tarkibida yetarlicha bor ekan. Yana ikkinchi qo'shimcha qilmoqchiman, ko'pchilik teletomoshabinlar balki bu salatni nahordan, erta
talabga qanday yuyish mumkin deyishlar mumkin. Shu o'rinda psixolog sifatida ayta olaman, bizning miyamizga farqi yo'q. Eng muhimi biz shuni qanday qabul qilsak bo'lgani va ishonavering, salatlarni ham ertalab bo'lishini sog'inib, salatga yetib kelganimiz uchun xursand bo'lish o'z qo'limizda. Shunday emas, Zironi. To'yimli, mazali va kayfiyat ko'taradigan xususiyatlari ham yo'q emas. Albatta. Va juda ham chiroyli tavsiyalar oldik, juda ham yaxshi suhbat bo'ldi, Ziroliqxon. Albatta, buning uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, Zilola opa, ajoyib tavsiyalar uchun, salat uchun. O'ylaymizki, uy bekalarimiz hozir bizni tomosha qilib o'tirgan teletomoshabinlarimiz yozib olishga ulgurishdi va albatta bu salatni yoshartiruvchi salat deya aytib o'tamiz. Ishtirokingiz uchun rahmat. Tavsiyalar uchun rahmat sizga. Va Ro'zixon Barnoxon bizni Adolatxon sabrsizlik bilan kutyaptilar, chunki muolaja oxiriga yetganga o'xshaydi. Keling, suhbatimizni Adolatxon bilan davom ettiramiz. Rahmat. Adolatxon, hormang. Charchamadingizmi? Salomat bo'ling. Mijozingizdan xabar olib qo'yadigan vaqt keldi menimcha. Albatta, mana ko'rib turganingizdek, alginat niqobimiz mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Juda ham chiroyli qilib ketdim, lekin lablarini ham, ko'z sohasini ham go'zallik mana shunday matonat talab qiladigan sanda. Albatta, albatta. Mana ko'rib turganingizdek, nafaqat yuz terisi, balki lablari ham, hattoki qosh va qovoq sohalarigacha shu niqob yordamida yoshartirish muolajalarini olib boramiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek, ehtiyot bo'lib, mana pastki qismidan boshlab shu niqobni sekin yechib olishimiz mumkin, albatta. Keyin qoldiqlarni sekin asta artib tashlaymiz. Buni surib bo'lgandan keyin qancha vaqt turadi? 15 daqiqa davomida turadi. Albatta, mana sekin olib tashlaymiz. Ko'z sohalariga ham e'tibor bersangiz, kipriklarimizga hech qanday ziyon yetgani yo'q. Odatda so'rashadi, kiprik qoshlarim yulinib qolmaydimi deb. Yo'q, aksincha, shu niqob tufayli haligi birinchi surgan zardobimiz yanada chuqurroq singib, yuzlarida yaqqol ko'rinib turibdi, ko'ryapsizmi? Ro'ziqul farqini. Juda ham toza. Tozaligi birinchi o'rinda ko'zga tashlanyapti. Necha kunda yoki qancha vaqtda o'yladim? Bolaligimizda Fantomas degan kino bo'lardi. Albatta. Go'zal opaga ham Adolatxon, albatta huzuringizga borib o'zimni ham sinab ko'raman. Bemalol, juda ham xursand bo'laman. Qancha vaqtda qilishni tavsiya qilasiz? Har kuni, haftada bir? Mana birinchi surgan zardobim, uni har kuni har qanday krem surtishdan oldin zardobni surtish mumkin. Zardob boya aytganimdek yoshartirib, namlab, oziqlantirib beradi. Va zardobni ustidan surtilgan har qanday krem yanada chuqurroq so'riladi. Alginat niqobni esa uy sharoitida qilish qiyinroq, chunki buni mutaxassis ko'rib turganingizdek, lab, qovoq, ko'z sohalari ham berkitilganligi uchun inson o'zi surishga qiynaladi. Buni albatta mutaxassis yordamida qilish kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, yuzlarini qanday yaltiraganini. Tushunarli. Ro'ziqul, siz bemalol qo'ng'iroqlarni qabul qilavering. Biz siz esa davom ettirasiz. Tele tomoshabinlar, shu o'rinda hozir qo'ng'iroq bor. Alo, biz sizni eshitamiz. Qo'shni ham o'stirar. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Men Namangandan Maqtul bo'laman. Juda yaxshi. Savolim quyidagicha. Bugungi kunda ko'pchilik ayollarimiz yosh ko'rinish, ajinlarni yo'qotish maqsadida botokslarga murojaat qilishmoqda. Bir dugonamning aytishicha, har 6 oyda aynan mana shunday muolajalar olar ekan. Buning ham me'yori bormi? Insonning salomatligi uchun zararli emasmi? Umuman botoksga munosabatingiz qanday? Adolatxon, nazarimda savol sizga. Sir emas, hozirgi kunda botokslar juda avj olib ketgan. Haqiqatda, demak, bu shifokor sifatida sizning fikringiz. Me'yori bormi? Bilasizmi, eng ko'p beriladigan savollardan biri. Mani oldimga ham mana bemorlar yoki mijozlar murojaat qilishganida eng ko'p beriladigan savol. Lekin savolga javob berishdan oldin aytib o'tmoqchi edimki, umuman botoks deyish noto'g'ri. Botoks bu dori vositasining nomi, savdo nomi. Aslida ta'sir qiluvchi modda bu botulotoksin. Botulaterapiya yoki botulotoksin qo'llash desak to'g'riroq bo'ladi. Chunki har qanday botulotoksin saqlovchi har qanday dorilar bor. Ularni sanab o'tirmaymiz, lekin hozir O'zbekiston hududida bir 5-6 xil botulotoksin saqlovchi dorilardan foydalanamiz. Adolatxon, shu o'rinda aniqlik kiritib keting, bilishimcha toksin bu
Zaharli modda. Albatta. Mana endi shu savolga javob berish jarayonida tushuntirib aytmoqchi edim. Sog'liqqa zarari bormi? Toksinligini hisobga olgan holda, agarda mutaxassis to'g'ri qilsa, dozasini to'g'ri tanlasa, qaysi mushakka, qaysi nuqtaga, uni hattoki nuqtasi bor, nafaqat mushakni o'zi, qiladigan o'zini maxsus nuqtasini ham to'g'ri bilish kerak. Agar mutaxassis yoshiga jinsiga hattoki mana erkaklarda ham bu toksin foydalaniladi. Faqatgina dozasi nisbatan yuqoriroq bo'ladi ayollarga nisbatan. Dozasini, joyini, nuqtasini va dori vositasini to'g'ri tanlasa, uni hech qanday ziyoni yo'q. Agarda dozasini balandroq qilsa yoki maxsus nuqtasidan chetroqqa qilib qo'ysa, unda mushak ko'tarilishi yoki taranglashishi o'rniga aksincha samara berib qolishi mumkin. Ko'pincha bo'ladi asoratlar. Masalan, qoshni biroz bilasiz, yosh o'tgan sari qovoq tushadi, qosh pastga tushadi. Shu qovoqni biroz tortish, qoshni biroz ko'tarish uchun butotoksin qo'llaganda noto'g'ri dozasini tanlagan yoki nuqtasini qiladigan joyini noto'g'ri tanlaganligi hisobiga qosh pastga tushib, qovoq yopilib qolishi mumkin. Ptoz deyiladi. Yuqori qovoqni ptozi deyiladi. Mana buni davolash juda ham qiyin. Asoratini shu toksin chiqib ketguncha 5-6 oy vaqt kerak bo'lishi mumkin. Ana endi keyingi nimasi har 6 oyda qo'llanadi. To'g'ri, hattoki har 4 oyda ham qo'llanishi mumkin. Bu inson organizmiga bog'liq. Kimdadir moddalar almashinuvi tezroq, ya'ni bu toksin 4 oyda ham chiqib ketishi mumkin, hattoki 2 oyda ham. Kimdadir moddalar almashinuvi sekinroq, ularda 6 balki 8-9 oy ham bo'lishi mumkin. Lekin bir narsa aytib o'tmoqchi edim. Toksin bo'lganligi uchun inson organizmida bilasiz antitsellar ishlab chiqariladi. Ya'ni har safar qilgan sarimiz shu toksinga nisbatan inson organizmi o'rganib boradi. Ya'ni bu safar aytaylik 100 doza qilgan bo'lsa, keyingi safar shu 100 doza kamlik qilishi mumkin. Ya'ni inson organizmi o'rganib boradi. Shuni ham hisobga olish kerak bo'ladi va har 6 oyda emas, balki orasini sal uzunroq qilsak maqsadga muvofiqroq shunda botoksdan foydalanishda yoshning ham chegarasi bormi? Har holda salomatligimiz bilan bog'liq. Bilasizmi, bu botoksin nafaqat kosmetologiyada, balki nevrologiyada ham qo'llaniladi. Yoshga keladigan bo'lsak, masalan, bolalarda DCP degan kasalligi bor. Mana shunda ham bu botoksin nevrologlar tomonidan qo'llaniladi. Demak, yosh tanlamaydi, faqatgina joyini va dozasini to'g'ri tanlasak bo'ladi. Barnoxon, kosmetologiya nuqtai nazaridan, chiroy nuqtai nazaridan yosh mavjudmi degan savol bermoqchi edim. Shu o'rinda shifokor sifatida shifokorni ozgina tortishmoqchi edim. Nazarimda bunday muolajalarga ancha reklama qilmaganimiz ma'qul. Hozirgi kunda uni xavfsiz shakllari ham juda ko'p. Eng muhimi, teletomoshabinlarimiz shu narsani yaxshi bilishlari kerakki, bu muolajalar salomatlikni tiklamaydi. Mana shunday muolajalardan farqli o'laroq teri ko'rinishi uni salomatligini yaxshilab bermaydi, faqatgina vaqtinchalik u yoki bu nuqsonni yashirib turishi mumkin xolos. Aynan shu o'rinda navbatdagi savol paydo bo'ladi. Adolat xonim, mana shu botoksinni o'rniga tabiiy boshqa bir usullar ham mavjudmi? Bilasizmi, botoksin bu mushakka qilinadigan dori vositasi. Mushakni kerakli joyda bo'shashtirib, kerakli joyda taranglashtirish uchun. Masalan, tabiiy vositalarda mana hozir niqob qildik. Bu niqob ham terimizni, mana ko'rib turganingizdek, teri tortilganini ko'rdingiz. Bu niqobni ham vaqtida reja bilan bajarilsa, bu botoksin ancha vaqtgacha qo'llanmaslik mumkin. Tushunarli. Nazarimda kelgusi ko'rsatuvlarimizdan birida aynan shu muolajani qo'llaydigan shifokorni taklif etib, qarama-qarshi fikri ham eshitib o'tamiz. Juda ham yaxshi bo'ladi. Adolat opa, keling, endi bizni ekran qarshisida tomosha qilib o'tirgan ayollarimiz doimo go'zal, chiroyli yosh ko'rinishlari uchun tavsiyalaringizni ham berib o'tsangiz. Doimo go'zal yosh ko'rinish uchun albatta eng birinchi o'rinda mana Barnopam biladilar, bu stresslarga yo'liqmaslik, ya'ni ruhiyat bilan bog'liq, asabni tinchligi ko'zlarimizni charaqlab turishiga sababchi bo'ladi, to'g'rimi? Ruhan tushsak, terimizga ham ta'sir qiladi. Nafaqat ruhiyat, balki ichki organlarga, ichki a'zolarga ham bog'liq. To'g'ri sog'lom turmush tarzi, mana shifokorimiz tasdiqlaydi. To'g'ri ovqatlanish, me'yorda jismoniy tarbiya, mana shularni hammasi, mana vaqtida uxlash, vaqtida dam olish, bularni hammasi doimo
sog'lom va chiroyli go'zal bo'lishimizga sabablardan eng muhim sabablardan biri hisoblanadi. Albatta, albatta. Adolatxon sizga ham bugungi tashrifingiz uchun, ko'rsatgan muolajangiz va bergan tavsiyalaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Adolatxon, sizni ko'zingizdagi kulgu yuzingizga yarashadi. Sizni ana shunday go'zal tabassum bilan yana studiyamizda kutib qolamiz. Albatta, vaqt o'zini ishini qiladi va terimizda vaqt o'tgan sari o'ziga xos o'zgarishlar ro'y beradi. Lekin qaysi yoshda bo'lishimizdan qat'iy nazar, parvarish qilingan yuz yaqqol ko'rinib turadi, azizlar. Doim yosh va go'zal ko'rinadigan insonlarning boshqa odamlarga nisbatan dunyoga yondashuvlari va qarashlari boshqalarnikidan farq qiladi. Eng muhimi, ular dunyoga boqishda bolalarcha beg'uborlikni uzoq yillar davomida o'zlarida saqlab qola olganlar. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz raqs insoniyatni nafaqat go'zallikka oshno qiladi, balki doimo yosh ko'rinishiga ham sabab bo'ladi deb hisoblaydi. Demak, mehmonlarimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulmira Shirinova va ularning shogirdi raqqosa Zuhraxon Nurullayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizga ham xursandmiz. Gulmira opa, Zuhraxon, biz bilamizki, san'at ixlosmandlari, xususan raqs san'atining muxlislari aynan Gulmira Shirinovani hozir teleekran qarshisida ko'rib turib, hamon o'sha Gulmira Shirinova ya deyishotgan bo'lsa, ne ajab. Gulmira opa, aynan mana shunday ko'rinishingizga raqs san'atining va xususan raqs harakatlarining o'rni beqiyos desak, adashmaymiz menimcha. Menimcha shunday ham. Lekin hamon o'sha deyolmayman, chunki o'zim raqqosalik paytimda, demak, to'rt barobar ko'proq mashq qilardim. Chunki raqs san'ati umuman asosan mashq, beto'xtov mashqlardan iborat. Hozirgi kunda o'qituvchi va baletmeysterman, demak, o'zim kamroq harakat qilaman, bularni ko'proq harakat qilishga o'rgataman. Albatta, bu yerda nafaqat jismoniy, balki aqliy o'zi faoliyat ko'proq yurg'izaman, chunki har bitta shogird uchun individual ravishda o'ylaysiz, uni xarakteriga mos narsa qidirasiz, shunga qarab raqs sahnalashtirasiz. Tushunarli. Gulmira opa, Zuhraxon, masalan, men psixolog sifatida shuni ayta olaman. Raqs insonni ichki dunyosini tashqariga namoyon qilishga yordam beradi va bu orqali inson o'zini tanishi osonlashadi, erkinligi kuchayadi va o'ziga bo'lgan ishonchi ham oshib boradi. Va bu borada siz mutaxassis sifatida qanday qo'shimchalar qilishingiz mumkin? Umuman raqsning insonning ruhiyatiga, kayfiyatiga, o'ziga bo'lgan ishonchiga ta'siri haqida. Albatta, bu juda ham katta ta'sir o'tkazadi, chunki birinchidan mana o'zingizdan qiyos, agar sizga shu musiqa yoqsa, xohlang-xohlamang qo'l oyog'ingiz o'zidan o'zi ishlab ketishni boshlaydi. Albatta, bu demak, birinchi o'rinda musiqani ta'siri raqsga. Demak, chiroyli bu musiqa bilan har doim raqs hamohang yuradi. Bu professional raqsda albatta hammaga har sahnaga chiqqaningizda ana shu odamlarga qanaqadir bir energetika ulashasiz, ularga bir kayfiyatini ko'tarishga harakat qilasiz. Ana shu kayfiyat keyin sizga qaytib keladi. Juda ham chiroyli. Shuni bir qabul qiladi-da. Qachon qabul qiladi? U yaxshi qarsa, yaxshi olqish olsa, bilasizmi, qancha mehnat qilasiz, oylab mehnat qilasiz. Shu 3-4 minut daqiqada raqsingizni ijro etasiz. Keyin kimdandir agar voy juda chiroyli chiqibdi desa, bu sizga bir olam bir energiya qaytarib beradi. Bir oylik, balki bir yillik energiya. Ana shu mehnatlarni samarasini arziydi. Bir boshqacha ruhiyatingizda ana shu siz aytgandek o'zingizga bo'lgan ishonch ko'payadi. O'zingizni baholash ko'taradi. Mana masalan, shu raqqosalar juda ham yoshlik paytidan shug'ullanishni boshlaydi, chunki bu paytda suyaklar hali qotmagan bo'ladi. Demak, plastika, raqs nima? Bu plastikadan iborat. Demak, mana shu yosh qizchalar yoshligidan harakat qilgan sari bizning ko'zimiz oldida mana yildan yil sahnada
qanaqadir bir ochilish paydo bo'laveradi. Ana shu yuzida o'sib borish, yuzida ham aks eta boshlaydi. Chunki siz qanchalik odamlarga kayfiyat bersiz, odamlardan olsangiz, ana shu yuzingizda odam ilhomlanadi. Balki yoshlikning siri ham shundadir Gulmira opa. Bersang, berganingcha olasan. Demak, go'zal opa singillarimiz har kuni ertalab erta tongdan bir dilrabo kuyga, raqs ritmlariga monand harakatlarni qilib tursalar, albatta butun kuyga yaxshi kayfiyatga ega bo'lib, nazarimda bu salomatlik uchun ham foydali, to'g'rimi? Juda ham foydali, juda ham professional raqsda, ayniqsa har bitta mushakni ishlat, majburiy ishlatasiz, chunki birdaniga raqsga tushib ketish zarar. Demak, biz shunaqa mashg'ulotlar borki, oyoq uchidan tortib, keyin tizza, keyin korpus deymiz, tana, qo'l harakati, hattoki bo'yin mushaklari, bosh, hamma mushaklar, demak, past doimo harakatda, doimo yuklamalar bo'ladi. Ana shu harakatda bo'lsagina, ana shu mushaklar ham rivojlanadi, to'g'ri? Ham borgan sari ana shu yuklamalarga ko'nika boshlaydi. Va adashmasam navbat Zuhraxonga va Zumira opa bizga ana shunday ertalab badan tarbiya mashg'ulotlarini o'rniga bajarishimiz mumkin bo'lgan mashg'ulotlardan. Hozir intizorlik bilan kutib turishdi mana shu odamlar. Endi hozircha imkon qadar teletomoshabinlarga osonroq ularga nimalardan boshlashimiz mumkin bo'lsa. Endi bizda Gulmira opa mana odatda yoshi kattaroq onaxonlarimiz, opalarimiz uchun har kuni jismoniy mashqlar bilan shug'ullanish biroz og'irlik qilishi mumkin, lekin raqs nazarimda hech ham og'irlik qilmaydi. Keling, hozir mana shu chiroyli tavsiyalaringizni bir raqs ohangi ostida ko'rsatib bersangiz. Men endi nimanidan tavsiya qilmoqchiman? Mana shu aynan mushaklarni qizdirishdan birdaniga raqsga tushish. Shuning uchun hozir men bizga sozandam Shamsiddindan taklif qilishni so'rardim. Yordam bersin, chunki usulga raqs tushish doira bilan bu juda ham zavqli, o'ziga xos. Rahmat. Demak, boshlasak bo'ladi. Demak, oyoq ko'rinish uchun, oyoq uchini qizdirish uchun, demak, mana bunaqa mashqlardan boshlashimiz mumkin. Birinchi holat. Birinchi. Demak, ko'rdingizmi, oyoq barmoqlaridan tovongacha. Ana endi hozir tizzani qo'shamiz. Tizza qo'shilyapti. Tizzaga nagruzka kelyapti. Mana o'zimiz hozir oddiy qaychi. Bu sekin-sekin mushaklarni qizdira boshlaydi. Endi qo'llarni qo'shamiz. Ana endi mana yana bitta narsa raqsda juda ham miya faoliyati, bu koordinatsiya deyiladi. Demak, o'ng qo'lingiz ishlasa, chap oyog'ingiz bilan birga ishlatishingiz kerak. Chap qo'lni o'ng oyoq bilan ishla. Koordinatsiya degan narsa juda ham rivojlanadi. Shuning uchun endi birgalikda demak, ham qo'l, ham tana, ham oyoq hammasini birgalikda ishlatamiz endi. Birgalikda yuqadi. Endi yelka ishlayapti. Yelka. Hozir endi bosh bilan bo'yin. Mana ko'rdingizmi? Bu hammasi faoliyat ko'rsatishyapti. Sanan ham ruhan odam yigit. Albatta, lekin Gulmira opa shu o'rinda bizga ham rahmat aytish kerak. Zo'rg'a o'zimizni tutib turibdi. Bunaqa chiroyli sadolarda. Gulmira opa, o'ylamanki, bunday mashqlar 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan onaxonlarimizga, opa singillarimizga ham foydali, ham zavqli mashqlar bo'lar ekan. Albatta, albatta. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Shu o'rinda rahmat aytmoqchiman shogirdim Zuhraxonga. Yana bir bular o'zi Fatima Zuhralar. Ikkalalari ham juda ham chiroyli raqsga tushadi. Ikkalalari ham o'tgan yili Qozog'istonda bo'lib o'tgan Olmaota shahrida raqs kollejlari, professional kollejlari aro konkurs 2-o'rin
g'oliblari bu konkursda demak juda ko'p mamlakatlar qatnashgan. Rossiya, Qozog'iston, Xitoy, Yaponiya. Demak, bular 2-chi o'rin olib, o'zbek raqs san'atimizni ko'rsatib kelishdi. Juda yaxshi. Ofarin, biz ham ijodiy jamoamiz nomidan Zuhraxonga, Shamsiddinga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Kuningiz xayrli o'tsin. Rahmat. Bugun sizni esa divanga taklif qilamiz. Marhamat, suhbatimizni yana davom ettiramiz. Salomat bo'ling. Va ruxsatingiz bilan men yana bir mehmonimizni studiyaga taklif qilmoqchiman. Iste'dodli raqqosa, Nihol davlat mukofoti hamda E'tirof milliy mukofoti sohibasi Dilorom Madrahimova. Assalomu alaykum Dilorom-xon. Xush kelibsiz, marhamat. Dilorom-xon, xush kelibsiz studiyamizga. Ma'lumot uchun shu o'rinda aytib o'tmoqchiman. Dilorom-xon O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulmira Shirinova hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Alisher Madrahimovlarning farzandlari. Dilorom-xon, xush ko'rdik studiyamizda. Dilorom-xon, sizni raqs yo'nalishini tanlashingizga oilaviy muhit sabab bo'lgani sir emas. Bilamiz, siz 6 yoshingizda raqsga mehr qo'ygansiz va 9 yoshingizda Respublika festivalida sho'x qiz xalq raqsi bilan qatnashib, hakamlar tomonidan 1-chi o'rin loyiq topilgansiz va mana shu bu borada Gulmira opaning mehnatlari qanday deb o'ylaysiz? Albatta, ota-onalarimni san'atkor bo'lishlari menga juda ham katta yordam deb o'ylayman. Chunki birinchi bo'lib bu ularni tushunishi, ularni yordami va bir narsani aytib o'tish kerakki, agar mani o'zimda muhabbat bo'lmaganda raqsga mani ota-onalarim majbur qilishmagan bo'lardi. Mana ota-onalarim aytib berishlari bo'yicha bolaligimda juda ham musiqa eshitishni, raqsga tushishni juda ham yaxshi ko'rgan ekanman. Hozir mana so'rasam aytadilar, agar sen sanda qobiliyat ko'rmaganimizda seni xoreografiya oliy maktabiga o'qishga bermasdik deb aytishadi. Shuning uchun albatta mana hozirgi kunda barcha yutuqlarimga sabab albatta birinchi o'rinda bu ota-onalarim. Chunki har sohada nafaqat ilm, nafaqat ustozlar yordami, balki ota-onalarning tarbiyasi va to'g'ri yo'naltirib yomon yo'lga dan yurmaslikka faqat ota-onalar yordam beradi. Albatta, bu yo'nalishni tanlashingizda otangiz Alisher aka Madrahimovda ham hissalari bor, shundaymi? Albatta, katta hissalari bor. Albatta. Endi shu o'rinda yana bitta savol paydo bo'ladi. Umuman Gulmira opa, bu savol sizga. Farzandni o'z vaqtida anglangan qobiliyati yo'naltirish albatta ota-onani o'zida bo'ladi. Mana Dilorom-xon aytdilarki, qobiliyat ham bo'lish kerak. Shu o'rinda ustozlarning o'rni qanday bo'ladi? Chunki yosh bolajonlar qobiliyati bor, ular bolalarcha erkin bir harakat qilaverishadi-yu, uni yo'naltirgan ustozlarda ham gap ko'p. Shunday emasmi? Albatta, albatta. Juda ham katta rol o'ynaydi. Bolani, demak, uydagi tarbiyasida ota-ona bo'lsa, demak, kasb beruvchi ustoz juda ham katta rol o'ynaydi. Bu borada endi o'zim shu yo'lda bosib o'tganim uchun men Dilorom-ga to'g'ri yo'l ko'rsatishga harakat qildim, chunki demak, men bu yerdagi sir asrorni bundan ko'ra yaxshiroq bilaman. Demak, Dilorom-ning bitta yutug'i men hamma narsani maslahat bilan, ayajon shunaqa qilsam maylimi, bunaqa men aytsam hech qachon yo'q o'zim bilaman demaydi. Buni eng katta yutug'i adasi men bilan maslahatlashadi. Demak, ustozlarni ham ko'pincha bitta yana odati bor. Birinchi sinfga bordimi, o'qituvchim meni sezmayapti deb yig'lab kelaverardi. Bog'chadan boshlangan. O'qituvchim chunki menga ahamiyat ber, sen shunaqa qilsang ahamiyat bersin. Keyin xoreografiyaga o'qishga kirganda ham men chekkada turibman-da, menga umuman ahamiyat bermayapti o'qituvchim deb yig'lab kelar edi. Lekin o'zim o'qituvchiman, o'sha xoreografiyada hech ham orqasidan kirmasdim. Eplolsang, o'zing eplaysan deb. Keyin sen o'qituvchi nima desa og'zidan chiqqanini qilgin deb maslahat berar edim. Borib o'sha o'qituvchisini o'zi hurmatini qozonib olgan. Tushunarli. Qizaloqliklarida Dilorom-xon qanday qiz bo'lgan bular? Sho'x, og'ir bos, sho'x qizaloq bo'lganlar. Va bejizga bir raqsda energiya kerak-ku. Og'ir bosiqlikdan raqs chiqmaydi. Ana shu energiyani shu mashqlarga yo'naltiradi. Tushunarli. Va bejizga bo'lmasa kerak, Dilorom-xonni 9 yoshlarda ijro etgan sho'x qiz raqslari aynan o'zlarini
характерлерге ҳам тўғри келган бўлса керак ва сизнинг оилавий архивингизда сақланган ана шу видео тасмалар бор экан, келинг ҳозир ижозатингиз билан ана шу рақсни тамоша қилсак-да, кейин суҳбатимизни давом эттирсак. Чиройли, бу Ўзбекистон миллий телерадиокомпаниясы архивида сақланаётган видео тасма эди. Албатта. Дилорамхон, сизни Гулмира Ширинованинг фарзандлари эканлигингизни билмаганлар ҳам аллақачон сизни чиройли бир раққоса сифатида эътироф этиб улгуришди. Бунга албатта Нихол мукофоти ва эътироф миллий мукофот бунинг тасдиқидир. Бугунги кундаги ижодий фаолиятингиз ҳақида ҳам эшитсак. Мана бугунги кунда мен Россия Федерациясининг Санкт-Петербург шаҳрида Ваганова номидаги балет академиясининг магистратура бўлимида биринчи курс талабасиман. Сизни табриклаймиз бу ютуқ билан. Раҳмат. Ман ўйлайманки, рақс санъатида нафақат ижодий юнолишда тараққиёт бўлиши керак, балки илмий юнолишда ҳам тараққиёт бўлиши керак, чунки илмий ёндошсак, рақс ҳам ўзини бир этап-этап тараққий этади деб ўйлайман. Бугунги рақс ва кечаги рақсни таққослаб ва яна келгуси кунга рақс қандай яна бир шакилларга кириб, яна қандай ўзини бир қиссасини қўшиш мумкин. Ва шуни кўпроқ илмий тарафлама ёндошиб, ўзим шу ҳақида бир доктор ишини ёқламоқчиман. Жуда ҳам яхши. Дилорамхон, қўл ҳаракатларингиз мана шу соҳанинг очилмаган қирраларини очишга, гўё қўлингизда калит бор, шуни очишга ҳаракатингизни кўрсатяпти. Бу ишни омадларимизга рақс санъатига илмий ёндашув деган ибора янгилик. Демак, биз бу ёғи рақсгани бошқачароқ қабул қиламиз деган хаёл фикрдамиз. Мана сиз ҳозир айтмоқчиман. Мана шу Ваганова номли рус балети академиясида Дилорамхон биринчи ўзбек магистранти бўладилар. Баракалла. Шу кунгача ҳали магистрант бўлмаган ўз кучи билан ўзи бу муваффақият билан сизни ҳам оилангизни ва бизни ҳам муборакбод этамиз. Бизга ҳам муборак бўлсин бу ерда. Бундай ўқув даргоҳига киришнинг ўзи катта муваффақият. Дилорамхон, келинг бизга ҳозир у ернинг талаблари, бир имтиҳондаги бир ҳаяжонларингиз ҳақида гапириб беринг. Албатта, жуда ҳам ман ўзимга ишонаман, лекин бу дунё миқёсидаги бўлган академия ва у ернинг ўзига яраша қонунлари бор ва у ерда нафақат ўзбек рақсини, балки балет юналишини ҳам, халқ рақс юналишларини ҳам мукаммал билиш керак. Ундан ташқари нафақат рақсга тушишни, балки рақсни сахналаштиришни ва рақс ҳақида илмий бир қисқа маълумот ёзиб беришни талаб қилишди у ерда. Жуда ҳам кўп эди кирмоқчи бўлиб, ўқимоқчи бўлганлар. Лекин мана 65 та абитуриентларнинг ичида 6-чи бўлиб ўқишга кирдим. Албатта, бу жуда ҳам катта ҳаяжон ва бу ҳаяжон нафақат
Мана хаяжанам, отоналарам, балки бутун хореография оли масштабы, бу бизани окуучимиз, бизани, нима дейди, яхши. Шунинг учун, албатта ман жуда ҳам сидқидилдан ҳаракат қилдим. Ва келажакда бир ярым йилдан кейин, Худо хохласа, оқушим тугиди. Бир ярым йилдан кейин рақс санъатига ўз ҳиссамни айнан илмий тарафлама қўшмоқчиман. Офарин, демакки, ўзбек рақс санъати янада ривожланади ва янада оммалашади деган умиддамиз. Гулнира опа, сизга саволим бор эди. Асада санъаткорлар оиласида воёга етгансиз ва сиз санъатга кириб келишингиз назарда бир табиий ҳол. Lekin ustozlaringiz haqida aynan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulmira Sherinovaning ustozlari haqida ham bir gaplashsak. Va sizda ham ustozlar oilada boshlanganligidan xabarimiz bor. Mana onamning adalari, katta dodamlar, demak Mirzajon Tillayev, ular keksa bastakor 40 yil davomida Andijonda teatrda sozanda va bastakor bo'lib ishlaganlar. Ana shu qondan o'tgan onamlar orqali, demak, shu yoshligimdan mana shu xoreografiyaga kirishdan oldin Andijon polkasi ansamblida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdug'afor Qodirov, agar bilsanglar, erkaklar raqsini rivojlantirgan, ana shu Andijon polkasi, dilxiroch raqslarini, qarg'alar raqslarini qo'yib ketgan inson mani birinchi ustozim bo'ladi. Ustozlar to'g'risida aytsam, juda ham yaxshi ustozlarni qo'lida katta bo'lganman. Demak, agar Andijonda ana shu ustozim menga raqsdan saboq bergan bo'lsa, demak, xoreografiya bilim yurtida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Zulayho Rahmatullova, bular Bahorning eng birinchi raqqosalaridan bo'lganlar. Bahor ansamblining keyinchalik O'zbekiston xalq artisti Qodir Mo'minov qo'llarida raqs sirlarini ko'p o'rgandim. O'zbekiston xalq artisti Qunduz Mirkarimova bilan ishladim. O'zbekiston xalq artisti Dilafruz Jabborovalar bilan ishladim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Narziddin Shermatov, Dilmurod Islom, mana shular har bittasi ozginadan menga shunaqa ko'p hozir o'ylab qarasam, demak, men ustozlar borasida juda ham baxtli ekanman. Azizlar, keling hozir shu o'rinda yana O'zMTRK arxiviga murojaat qilsak. Gulmira opa, biz bir vaqtlar sizning tashrif qog'ozingizga aylangan Ilhom Ibrohimovning Mahallangni kezaman qo'shig'iga tushgan raqsingizni arxivdan qidirib topdik. Keling, hozir shuni birgalikda tomosha qilamiz-da, so'ng yana suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Har kun ko'changdan o'tsam, qo'shni qizlar kulishar, pichir-pichir qilishib, lablarini burishar. Har kun ko'changdan o'tsam, qo'shni qizlar kulishar, pichir-pichir qilishib, lablarini burishar. Mahallangni kezaman, yuragimni ezaman, mahallangni kezaman, yuragimni ezaman. Senga oshiq bo'lganlar sochingdan ham ko'p emish, mening kelishim poylab gul boshida to'p emish. Senga oshiq bo'lganlar sochingdan ham ko'p emish, mening kelishim poylab gul boshida to'p emish. Mahallangni kezaman, jondan umid uzaman, mahallangni kezaman, jondan umid uzaman. Ustirganda guzalim,
boshqalarga yo'l bo'lsin. Mahallangni kezaman, suv chekilsa bezaman. Mahallangni kezaman, suv chekilsa bezaman. Yaqin shirin xotiralar nazaring xayolingizga keldi. Albatta, biz ham qizaloqlik paytimizda xayollar raqqosa bo'lishni orzu qilib yurgan paytlarimizni esga soldi. Gulmira opa, shu o'rinda endi bugungi kunda mana baletmeysterlik faoliyatingiz haqida alohida to'xtalsangiz va shu o'rinda bugungi o'zbek raqsini, siz raqs san'atini qanday baholaysiz? Hozirgi kunda mana ko'pincha raqsga nisbatan ko'proq ayblovlar ko'proq, ko'proq tanqid ko'proq, chunki bir paytlar bahor ansambli butun dunyoga o'zbek raqs san'atini taratgan bo'lsa, hozirgi kunda u narsa yo'q, qani, nega yo'q deb aytishadi. Balkim shu bir mustaqillik davridan keyin shu bir qanaqadir bir davr keldiki, san'at ozgina oqsoqlab qoldi. Bu raqs san'atiga ham juda ham ta'siri bo'ldi. Chunki biz davlatimiz ko'proq men o'ylaymanki, iqtisodga o'zini tiklab olishga ahamiyat berdi. Mana shu davr o'tib, mana yana san'atga bo'lgan e'tibor bir boshqacha bo'ldi. Men ayta olmayman hozir mana ham Toshkent davlat milliy raqs va xoreografiya bilim oliy maktabida ham dars beraman, raqqosalar bitirtiraman, ham o'zbek davlat filarmoniyasi Navbahor ashulalar raqs ansamblida badiiy rahbarlik qilaman. Ikkita ishga chopaman, chunki boshqa ilojim yo'q, chunki kadr yetishtirishim kerak. Yosh raqqosalar, men o'ylaymanki, bungacha nima eta olmaymanku, lekin yaqin kelajakda mana shu dilorimga o'xshab o'zini ko'rsatib porloq yulduzdek charaqlaydigan raqqosalar, xudo xohlasa yaqin 2-3 yilda nomlari chiqadi. Chunki hozirgi yoshlar raqsga bo'lgan yoshlarni yana qaytdi. Bilasizmi, bir-biridan talantli qizlar bor, faqatgina ular hali yo'lda. Hali endi o'qishda, o'qish jarayoni ketyapti. Demak, ular ansamblga kelgandan keyin ular bilan ijod qilib, mana sizlarni har bitta asarimizni, har bitta raqqosamizni havola qilamiz. Menimcha yaqin yana o'sha o'z mavqeyiga qaytadi raqs san'ati. O'zbek raqs san'ati yana o'z rivojini topadi, bilasizmi? Gulnora, biz ko'rsatuvga tayyorgarlik ko'rish jarayonida bir qiziqarli ma'lumotga duch keldik. Dilaromxon 2015 yilda Sankt-Peterburg shahrida Art Premium ijodiy birlashmasi tomonidan o'tkazilgan o'sha xoreografiya san'ati bo'yicha Pod nebom Peterburga deb nomlangan 3-chi xalqaro tanlovda raqsi, xalq raqsi yo'nalishi bo'yicha Gran-pri, ya'ni bosh sovringa egalik qilgan ekanlar. Ayting-chi, Dilaromxon, o'shanda qaysi xalq raqsi bilan qatnashgansiz? Bu konkursda ikkita tur bo'lib o'tgan. Birinchi turida men Buxoro raqsida Larzon raqsini ijro etganman va ikkinchi turda esa Surnay lazgisini ijro etganman. Va u yerda 250-tadan ortiq ishtirokchilar bo'lgan va aynan o'zbek raqs hay'at a'zolariga juda ham manzur bo'lgan.
Назарымда, икәлі рақс хан бір-бірден мұраккеп. Хазыр тілге алгеніңіз сұрнай ләзгісі рақсыны. Тамаша қылышы бізді хазыр имканияты бар. Келін хазыр ілтімас қаламыз режиссерімізден. Шыны қой берсі, біргелікті тамаша қаламыз. Мархамат. Рахмат, ajoyib rast. Bu ham o'z MTRK arxividan edi. Bilasizmi, yaqindagina Lazgi raqsi UNESCO tomonidan nomoddiy boyliklar ro'yxatiga kiritildi. Menimcha bu yerda Dilorom xonning ham ulushi bor. Umuman milliy raqslardan tashqari qanday xalq raqslari bilan qiziqasiz? Albatta, dunyo raqslari bilan qiziqaman. Barchasi bir-biridan chiroyli, bir-biridan texnik jihatida har xil, xilma-xil. Men ruscha, moldovancha, yevreycha, har xil yo'nalishda raqsga tushaman, lekin bir narsani aytib o'tishim kerakki, har bitta raqqosa va raqqos har xil yo'nalishda o'ynashi kerak deb o'ylayman. Chunki O'zbek raqsini o'ynalgan barcha raqqosalar va raqqoslar menimcha butun dunyo raqslarini eplolsa kerak deb o'ylayman. Tasanno, milliy raqsimizga bo'lgan shunday muhabbatni ko'rish albatta biz uchun ham quvonarli. Rahmat kattakon. Chiroyli raqslar uchun, samimiy suhbat uchun rahmat Gulmira Padilaromxon. Studiyamizga kelganingiz uchun tashakkur aytamiz va endi bizni ekran qarshisida tomosha qilib o'tirgan muxlislarimizga, teletomoshabinlarimizga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta Gulmira opa, sizdan boshlaymiz. Ham ustoz sifatida, ham ona sifatida, chunki hozir shu raqslarni ko'rib men ham raqqosa bo'laman, Dilorom opamga o'xshab deb havas qilgan qizlar kam emas nazarimda.
Albatta, havas qilgan qizlar juda ham ko'payaversin. Bu bir shunaqa kasbki, o'ziga yarasha mashaqqati, mehnati bor, lekin o'ziga yarasha zavqi ham bor. Shuning uchun albatta mana shu raqs san'atini tanlagan qizlarga aytardim, mehnatdan qochmasdan, mana ko'p mehnat qilib, sabr qilib albatta uni rezultati, natijalari ko'rkam ko'rinishga ega, go'zal qiz bola ayniqsa juda ham shakllanadi bu kasbda. Shuning uchun qo'rqmasdan shu raqs san'atini tanlayversin. Rahmat. Shu tilaklariga qo'shilgan holda albatta barcha yoshlarimizga men birinchi o'rinda sog'lik tilayman. Chunki sog'lik bo'lsa, barcha yo'nalishda mukammal ishini bajarsa bo'ladi. Sog'lik. Albatta. Gulbira opa, Diloromxon, bugungi tashrifingiz uchun, go'zal suhbat uchun va ikkalangizga ham birdek yarashgan chiroyli tabassumingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ilohim, sizga ko'z tegmasin. Sog'ligingiz, umr guzaronlik qilishingiz bardavom bo'lsin va alohida Diloromxon, sizga o'qishlaringizda muvaffaqiyatlar tilab, sizni yurtimizni eng yaxshi ilmiy darajada o'zbek raqsini butun dunyoga taratuvchi mutaxassis sifatida omadlar tilaymiz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Azizlar, ayni daqiqalarda Oydin hayot live dasturiga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Tilagimiz kun davomida sizni yaxshi kayfiyat va yaxshi xabarlar tark etmasin. Azizlar, biz dunyoga nima bersak, dunyo ham bizga shuni qaytaradi. Shunday ekan, har kuni o'zimiz uchun tabassum uchun biror bir sabab o'ylab topaylik. Zero tabassum bizning qalblarimizda o'z aksini topadi. Aziz teletomoshabinlar, ertaga ertalab Oydin hayot live'da 9:00 da ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Salomat bo'ling. Gulmira opa.